Million yillar avval bu yerlarda to'lqinlari jo'sh urib turgan dengiz bo'lgan. Aynan hozir men ana o'sha qadimgi dengiz tubidaman. Bu qoyalarda bir paytlar millionlab chig'anoqlar va dengiz jonzotlari yashab o'tgan. Mana ular o'sha qadimgi dengizning izlari. Ming yilliklar davomida yashab vafot etgan chig'anoq va dengiz jonivorlari dengiz tubiga qatlam-qatlam cho'kindi bo'lib, qoyalar hosil qilgan. Katta bosim ta'sirida vaqtlar o'tib sayyoramiz tarixini o'zida saqlagan ohak toshga aylandi. Hozirgi kunda yillar o'tib biz bu qadimgi toshlarni yer qa'ridan yer yuziga chiqaramiz. Burg'ulaymiz, portlatamiz va ohak tosh qatlamlarini ochamiz. Har bir portlatish bu oddiy jarayon emas. Bu yer o'tmishi bilan uchrashuv. Portlatilgan ohak tosh ekskavatorlar bilan samasvallarga yuklanadi va maxsus maydalash bo'limiga olib boriladi. Bu yerda ohak tosh maydalanib, konveyер lentasi orqali akkerman sement ishlab chiqarish uchun keyingi bosqichga yuboriladi. Bu qoyalar shunchaki tosh emas. Bu uylarimizning mustahkam poydevoriga aylangan qadimgi dengiz nafasidir.